hamma qori bo'lsin dedi. Hamma qori bo'lsa gado bo'lamiz biz. Gado bilasizmi nima degani? Do'ppi ochib yanini yuramiz ko'chada. Oxirat o'ylaysanmi? Munofiqlar basharalarini, saroymullalar basharasini, xoinlar basharasini ochish kerakligi. Oxirat o'ylaysanmi? Qodir, shukrullo odamlarni masxara qilib yurishdi. Bu ummatning ichida eng mahbub bo'lgan imomlardan. Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Subhanallohda o'tiravermasdan bolalarimizga ilm fanni o'rgatish kerak. Subhanalloh o'zining yo'lidagi zikr bu. U boshqa narsa u. Subhanalloh bilan butun ishini bitqizib bo'lmaydi. 4000 ta subhanalloh aytib qassobga olib 500 gram go'sht bering deyinchi, beramaydi. Bermaydi. Hoz ochib qo'yish kerak basharalarni mana ko'radigan odam ko'rsin munofiqlik kimligini. Nimaga Ibrohim muvahhid tirik, iflos hayvonlar bilan. Nimaga o'zingiz bor portlamaysiz? Hamma qori bo'lsin dedi. Hamma qori bo'lsa gado bo'lamiz biz. Gado bilasizmi nima degani? Do'ppi ochib yanini yuramiz ko'chada. Qori bo'lsa gado bo'lamizmi? Ha? Biz Allohning oyatlarini yodlasak, hayf qilsak, biz gadoy bo'lamizmi? Bu imomning so'zlarini eshitib, Huzayfa radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan sahih hadisni yodiga oldi. Bu hadis shu ediki, mazmuni: Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan insonlar yaxshilik haqida so'rasalar, Huzayfa radhiyallohu anhu yomonlik haqida so'radilar. Ey Allohning elchisi, biz zalolat ichida, jaholat ichida edik, yomonlik ichida edik. Alloh bizga yaxshilikni inom qildi. Mana bu yaxshilikdan keyin yana yomonlik keladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam javob beradilar: Ha. Bu yomonlikdan keyin yana yaxshilik keladimi? Payg'ambarimiz javob beradilar: Ha. Ya'ni yaxshilik keladi, faqat tuman bilan, tutun bilan keladi. Ya'ni insonlar shunaqangi bir qavmni ko'rasanki, ularning amallariga nazar solganingda ba'zisi mani sunnatimdan, ba'zisi sunnatimdan tashqarida. Bundan keyin yana yomonlik keladimi, ey Allohning elchisi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam javob beradilar: Ha. Ya'ni yomonlik keladi, jahannam eshigi tagida o'tirib insonlarni jahannamga chorlovchi va insonlar ularga ijobat qilgan vaqtda ularni jahannamga otuvchi insonlar haqida, da'vatchilar, imomlar haqida xabar beradilar. Bu hadisni eslab shu narsani aytmoqchimanki, zamonamizda, yurtimizda Alloh omonat qilib bergan minbarlarda turib insonlarni jahannam taraf, insonlarni shirk taraf yetaklayotgan imomlar, insonlarni Allohning zikridan to'sayotgan imomlar haqida kullar keldi shakli. Allohu a'lam. Sen Allohning zikridan mi insonlarni to'sasan? Sen imom bo'lib turib, masjidning minbarida o'tirib, insonlarni Allohning oyatlarini yodlashdan to'sasanmi? Biz qori bo'lsak gadoy bo'lamiz deysanmi? Ke, shu gapingda sodiq bo'lsang, gapni sendan boshlaymiz. Salkam 30 yil o'qiding, minbarga imom bo'lib o'tirding, Allohning oyatlarini tilovat qilasan, azziga borasan, to'yga borasan, Rossiyaga u yoqqa bu yoqqa borasan, Allohning zikridan mol dunyo to'plamayapsanmi? Allohning zikri tufayli orqangda 2 qavatli hashamat uy, taginda so'nggi markadagi inamarka Allohning zikridan emasmi? Sen gadoymisan? Allohning oyatlarini sotib mol dunyo orttirayotgan insonlardan biri sen emasmisan? Yana biz Allohning oyatlarini yodlasak gadoy bo'lamizmi? Sen gadoy bo'lmading-ku. Biz Alloh azza va jallaning oyatlarini mol dunyo topish uchun emas, Alloh azza va jallaning roziligini topish uchun yodlaymiz va amal qilamiz. Alloh azza va jalla bir insonga ilm bergandan keyin bu inson ilmdan yuz o'girib dunyoni tanlasa, uni qalbini Alloh azza va jalla tor qilib qo'yadi. Ha, bu Alloh azza va jallaning va'dasidir. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim meni zikrimdan yuz o'girsa, dedi Alloh azza va jalla, albatta unga tor bir hayot bo'lar, dedi. Sen Allohning zikridan yuz o'girayotgan inson emas, sen boshqalarni ham Allohning zikridan yuz o'girishga chaqirayotgan, dinini sotgan bir xoinsan. Minbarda o'tirasan, tog'otlarni maqtaysan. Minbarda o'tirasan, insonlarni prokuror, advokat, sudya bo'lishga chaqirasan. Minbarda o'tirib insonlarni Allohga qul bo'lishga qachon chaqirasan? Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannahu lin-nasi fil kitab
Albatta biz nozil qilgan bayina, dalil haqiqatlarni va hidoyatni insonlarga kitobda bayon qilib berganimizdan keyin buni berkitganlarni ulayka yal'anuhumulloh, ularni Alloh la'natlaydi va yal'anuhumul la'inun va boshqa la'natlovchilar ham la'natlaydi. O'zi aslida san va san kabi xoin imomlar minbarlarda turib insonlarni Allohning zikridan to'sar ekansanlar. Minbarlarda turib insonlarni Allohning oyatlarini hifz qilishdan to'sar ekansanlar, qaytarar ekansanlar, tog'otning askari ekanliklaring ayon bo'lib turibdi. O'zi inson iymon keltirishi bilan uni qarshisiga ba'zi bir tabiatdagi insonlar qarshi chiqadi. Ya'ni fir'avnlar, xomonlar, qorunlar va sallar kabi bal'omlar. Bal'omlar shunday insonlarki, Alloh ularga ilm beradi, ular bu ilmni berkitib tog'otga xizmat qiladi. Ular tog'utni safida turib musulmonlarga qarshi fatvolar chiqarib beradi. Vatlu alayhim naba'allazi ataynahu ayatina fansalaxa minha. Ularga oyatlarimizni berganimizdan keyin o'zlarini olib qochganlar haqida xabar bering dedi Alloh azza va jalla. Ya'ni Alloh azza va jalla ularga ilm beradi, u esa bu ilmni haqqini bermaydi. Va oyatning davomida fa'tba'ahu shaytonu fakana minal g'awin. Shayton uni o'ziga tobe qildi va u adashganlardan bo'ldi. Ya'ni bir imom yoki bir inson Alloh unga ilm beradi, faqat obro' uchun, mansab uchun, doktorlik unvonini olish uchun, dunyo safarma safar yurish uchun, yaxshi oylik olish uchun musulmonlarning safida emas, tog'utlarning safida turib, musulmonlarga qarshi fatvo chiqarib beradi, tog'utlarning xizmatida bo'ladi va xalqni ularning itoatiga majburlab beradi. Mana bu kabi insonlar minbarlarda turib siz u bizni Allohning zikridan to'sadi, lekin o'zlari Allohning zikrini tog'utlarga sotib, mol dunyo orttiradi. Alloh azza va jalla siz u bizni haq ahlidan qilsin. So'zlarimdagi kamchilik, nuqson, xatolar nafsimning yomonligi va quvilgan shaytondandir. Haqiqatlari esa Alloh azza va jallaning fazlidandir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Zifiri karanlığa mahkum yürekler, kar beyaz hakikati fehmedemezler. Coğrafyamda doğdu tevhidi güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler. Coğrafyamda doğdu tevhidi güneşi, üfleyerek güneşi söndüremezler.